Assalamu alaikum. Namangaliklar.uz veb saytida fursat informatsion dasturi. Siz bilan studiya mikrofonlari qarshisida men Maqnuna Erkinjonova. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, bugun dasturimizda Uchqo'rg'on tumani Mehnatobod mahallasidagi fuqarolarni nima qiynamoqda? Muxbirimiz Navruz Ahmedova vaziyatni o'rgandi. Shifokorga qasdan jarohat yetkazish ayblovi bilan vaqtinchalik qamoqqa olingan yigitga sud hukmi o'qildi. Oilaviy fojia oqibatida og'ir jarohat olgan opa-singillar jonlantirish bo'limidan chiqdi. Yo'l patrul xizmati xodimlari nima uchun lavozimidan ozod etildi? Toshkent viloyatida harbiy xizmatchi oddiy askar piyodani bosib ketdi. Shavkat Mirziyoyev Rossiyadagi o'zbek fuqarolari bilan ko'rishdi. Jidakapa qishlog'idagi Normuzayevlar oilasi yaxshilar ko'magiga muhtoj. Shu va shunga o'xshash tezkor xabarlar namanganliklar.uz kanalda. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Endi esa batafsil. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tuman Mehnatobod mahalla fuqarolar yig'ini Mehnat ko'chasidagi bir guruh aholidan namanganliklar rasmiy veb-sayt botiga murojaat tushdi. Unda bayon qilinishchi, aholini ko'p yillardan beri nafaqat nosoz yo'l, balki obu hayot manbai bo'lmuş ichimlik suvi va tabiiy gaz yetishmovchiligi qiynab kelyapti. Aholi murojaat qilganiga qaramay, mutasaddilar tomonidan ushbu holat o'rganilmagan, chora ko'rilmagan. Qishda loy, yozda chang ko'chalar aholini mavsum almashishi bilan qiynab keladi. Mehnat ko'chasida yashovchilar orqalaridagi ekinlarni sug'orish uyoqda tursin, ichimlik suvi ichish muammo bo'lyapti. Aholi vakillarining aytishicha, ular iste'mol qilayotgan suv sog'liqlarga jiddiy zarar yetkazmoqda. Aqat bo'ladi, bo'ladi, sizlar boraveringda, ba'zi to'polon ko'tarmaydi deydi. Ayollar shallaqchilar, palonchilar. Biz shallaqchilik qilgan bormaymiz, haqiqat talab qilib boramiz-da. Mani yosh borligi rahmingiz keladi. Ash aradan quturgan suvni ichmayman, ichishadi ashlar. Yotib olib anchada, turib olib anchada. Toshkentdan anaqa apparat kelib tushirganing kelmaydi. Haligan Mirziyoyev jo'natgan odamlar. Hamma bor, hammamizda pochkada tuz. Hammada tuz. Tosh. Nima sabab deb men apparatga o'yatgan ayollarki, o'zim ham yo'lib ketganman, hammani tuz deyverib. Oqqabas o'yini qanaqa deydi asha ayol kishi. Biz dedim, arig'imiz pashta ichib bo'lmaydi, dedim, baqashonlar suzib yuradi desam. Aşı içimliği suudan boyadı şu narsı. Mesleği hemen tuz, taş deyip mi uyulup gidiyemem diye aparatı çürüyatken oldum. Kaçan için bunu kışarı ödü yaşayalımız. Hamma narsanı davlatta özüge taşap koymayalımız. Hamma narsanı davlatta özümüzden hareket kılalımız. Kolumuzdan kegen için. Benim kolumda 100 bin son bası, bununki de 50 bin son bası, bununki de 10 bin son bası. Kolumuzdan kegen için hareket kılalımız. Çünkü farzantlarımız için. Farzantlarımız için. Bunaqa narsalarga yordam beramiz. Buni boshlab bir harakat qilib, nima deydi, grubiy ishlarini qilib boshlab qo'ysa, biz ham o'zimiz ham harakat qilib, hamma mashay tirishib tirmashamiz. Oldin mana shu yo'l muammosi bo'yicha yozma ravishda ham murojaat qilingandi. Endi bu ham hattoki bu ham rol o'ynamayapti. Umuman javobi ham u kelgusi nimalarda deyilgan. Ana ravon javob kelmagan bizga. Endi qachongacha mashina qilish mumkin? Holatni o'zingiz ko'rib turibsizlar. Bolalarning holatini ko'ryapsizlar. Changi, turpoqqa bahorda bo'lsa loyga botgan. Endi umuman achinarli holat. Endi shu ashi shu hech bo'lmaganda suv, vodoprovod suvi Mana teplisekamiz desak bir oddiy oqar suv arig'imiz bor, oqar suv boshqani ashi samy glavniysi ashi ali nima deydi? Odam rosa xursand qiladigani bizim mahallada ashi yosh bolalarda bizda vodoprovod suv oqadi deb xursand bo'lib ichsa bo'ldi. Mana suv ichib bo'lmaydi. Yo'lga qilib beringlar deb murojaat qilganmiz, suvga deganmiz. Kelishmadi. Bir marta kelishdi, ajriq suv berishdi. Ajriq o'zimiz tozalab olaveramiz. Ajriq suv bergan bo'lishdi. Toshkentdan nimalar kelishganda hech narsa problemamiz hal bo'lgan yo'q. Aholini qiynab kelyotgan ushbu muammo mutasaddilar e'tiboridan chetda qolmaydi degan umiddamiz.
2020 yil iyun oyining 24 kuni jinoyat ishlari bo'yicha Norin tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisida videokonferens aloqa tizimi orqali tuman sudining raisi Jasurbek Qurbonovning raisligida sudlanuvchi Bobur Turg'unov 2020 yil 2 yanvar kuni soat 19:00 jiyani voyaga yetmagan Tursunboyevni sog'lig'i yomonlashganligi sababli Uchqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasining terapiya bolalar bo'limiga olib kelib shifokorlarga jiyani voyaga yetmagan Tursunboyevga shifokorlarni qaramayotganligini sabab qilib jamiyati yurish turish qoidalarini qasdan mensimasdan jamoat joyi hisoblangan bo'lim binosida baqir chaqir qilib xizmat burchini bajarayotgan navbatchi bolalar jarrohi qo'ldoshi bilan janjallashib bezorlik qilib uni qo'li bilan o'ng ko'z sohasida qasdan urib tan jarohat yetkazgan. Bugun ushbu fuqaroga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi bilan sud sizga yetkazmoqchi bo'lgan. Assalomu alaykum. Namanganliklar.uz veb-saytidan men Maqnur Erkinjonova. Sizga savolim. Siz qilgan jinoyat ishingizdan pushaymonmisiz? Qilgan ishimdan 100% pushaymonman. 100%. Hozir ichingizda nimalar o'tyapti? Bizga tasvirlab bera olasizmi? Endi ichimda nima o'tyapti? Ozonga qarab yetdik. Yoqolardi. Oylardi. Ozonga qarab yetyapti, ichimda ishlar o'tyapti. Dushmanimizdan qanday yetishmasdi? Ichki ishlar tomonidan sizga bosim, ta'zik o'tkazilmadimi? Yo'q, bunaqa narsa bo'lmadi. Hammasi yaxshi. Sud jarayoni hozir oqilona bo'ldimi? Nima deb o'ylaysiz? Endi oqilona bo'lishini xohlayman. Misol uchun mana oldingi kun hecham ko'rishganim yo'q. Bu kunga 6 oy bo'lgan bo'lsa kirganimga biror marta ko'rishmadim. Karantin bo'lib qoldi. Boshqa bir vaqt tergov davomida ham biror marta chiqolganim yo'q. Chiqarib ham uzrlarimni so'rardim. Kechirim so'rardim. Ketgan paytimda zararni qoplayman derdim. İloj bo'lmadi, shuning uchun ko'rishmadik. Siz keladigan bo'lsak, ochig'i 5 vaqt namoz o'qib, Xudodan so'rayman. Ichmayman, jeymayman. Haqiqatni gapirsa bo'lardi, ozgina haqiqat gapirishni yaptida. Bizga tomonidan to'g'ri savollar berildi, boshlamadi. Haqiqatdan aybdorman, 100% aybdorman. Biroq odam deb bir inson yomon gapirib ko'rsatdi. Ayni zamonda o'g'lim o'tirib qolgan edi. Agar tergov jarayonida chiqib keta olmadik, ko'rish olmadik, karantin bo'lib qoldi aka, bir yuzingiz bo'lsa ertaga uzr so'ramoqchi edim. Agar shu kundan pushaymonman, kechirim so'rashingiz, kechirim so'ramoqchi edim. Kechirishingizni iltimos qilaman. Bir marta adashdim, boshqa bunaqa qaytarilmaydi aka. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-modda 2-qismi BE bandlari bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni 2020 yil 4 yanvardan boshlab hisoblab, umumiy tartibli koloniyalar o'tash belgilansin. Sudlanuvchi Turg'unovning ehtiyot chorasi aslicha qamoqda qoldirilsin. Sudlanuvchi Turg'unovdan jabrlanuvchi qo'llash foydasiga moddiy zarar tariqasida 3,500-3,521 so'm, ma'naviy zarar tariqasida 7,000 so'm undirilsin. Jabrlanuvchi qo'llashga yetkazilgan boshqa zarar va davolanish uchun sarflangan xarajatlarni undirish yuzasidan tegishli hujjatlar taqdim qilgan holda fuqarolik ishlari yurituv bo'yicha murojaat qilish huquqi borligi tushuntirilsin. Elim deya ko'ksi qalqon shifokorlarimiz bizning salomatligimiz uchun doim mas'uldirlar. Tun kun biz uchun jon kuydirayotgan xalq qahramonlaridir. Qonun bor ekan har qanday jinoyat ham jazosiz qolmaydi. Namanganliklar.uz veb-sayti sizlarga sud jarayonining to'liq talqinini keyingi dasturlarimizda e'tiboringizga havola etamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Joriy yil 13 iyun kuni 10 yoshli Mushtariy va 8 yoshli Mubina Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Namangan viloyat filialiga keltirildi og'ir jarohatlar bilan. Oradan 10 kun vaqt o'tdi. Mana shu vaqt mobaynida ikkala qizalog'imiz ham jonlantirish bo'limidan bolalar jarohatlar bo'limiga o'tkazildi. Bugun ularning holidan xabar olgani keldik. Alar Mubina. Yaxshimi? Sog'. Yaxshimi? Manim boribdi. Tiling ko'rsatchi. Xo'p, ikkita qizalog'imiz opa singillar o'sha og'ir bosh miya jarohati bilan bizga 13-iyun kuni soat 17:30-18:00 chamasida tez tibbiy yordam mashinasida olib kelingan og'ir
bosh miya jarohatlari bilan, ochiq jarohatlari bilan, zudligi bilan, hayotiy ko'rsatma bilan bu ikkita qizaloqqa hayotiy ko'rsatmalar amaliyot o'tkazdik. Operatsiya ikkalasiga ham shu bosh miya orqa sohasiga o'tkir predmetdan tan jarohati yetkazganligi sababli amaliyot o'tkazdik. Bu amaliyot 1,5 soat, 2 soat mobaynida ikkalasida ham davom etib ketma-ket kirilib bilan reanimatolog neyrohirurglar tomonidan olib borildi. Amaliyotdan keyin bemorlar reanimatsiya bo'limiga joylashtirildi. Amaliyotdan keyingi davr og'ir kechdi, lekin biz va brigada reanimatsiya bo'limi xodimlarining sa'y-harakatlari bilan bu bemorlar hozirda og'ir holatdan chiqildi va bugunda hozir mana 10-chi kun bemorlar bizni bolalar jarohatlari xirurgiyasi bo'limiga olindi. Bemorlar holati nisbatan og'ir, lekin muloqotga kirishadi, savollarga javob berishadi, lekin bemorlarda ozmuncha bir jarohatlar tafsilotlari juda qolgan, psixologik jarayonlari, psixologik travma saqlanib qolgan holatda, lekin holatlari ancha oldingidan yaxshi. Joriy yilning 15-iyun kuni ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati xodimlaridan qochayotgan haydovchilar ayanchli avariyaga uchradi. Sarlavha asosidagi video lavha tarqaldi. Video lavha yuzasidan Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilib yakunlandi. Aniqlanishicha, amaldagi yo'l harakati qoidalarini buzib harakatlangan haydovchi boshqaruvidagi Cobalt rusumli transport vositasini to'xtatish choralarini ko'rgan bo'lsa-da, yo'l patrul xizmati xodimining kuzatib borishi natijasida mazkur transport vositasi sasta bo'lgan fuqarolar yo'l transport hodisasiga uchrab, turli xil ko'rinishdagi tan jarohat olishgan. Bunga sababchi bo'lganligi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 1-dekabrdagi 975 son qarori bilan tasdiqlangan nizomning 8-bobi 48-bandida belgilangan talablarni buzganligi uchun Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limi yo'l xavfsizligi xizmati, Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limi yo'l xavfsizligi xizmati bo'limi, yo'l patrul xizmati batalyoni, yo'l patrul xizmati 1-otryad 2-safarbar guruhi, yo'l patrul xizmati inspektori Madaminov egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Toshkent viloyatida harbiy xizmatchi oddiy askar yuk mashinasida piyodani bosib ketdi. 1986 yilda tug'ilgan Bo'stonliq tumanida yashovchi Borliyev Jasurbek voqea joyida vafot etgan. Товарищ, а вот это вот президент Узбекистана. Посмотрите. А это ему хлопают. Он возложил только. Hozir Jidakapa qishlog'idagi 35-chi uydamiz, G'ayrat ko'chasi. Bu yerda yashovchi fuqaro, ya'ni Normirzayevlar oilasi Namanganliklar o'z Telegram botiga farzandlarini nogironligi sabab, imkoniyat cheklanganligi sabab moddiy yordam so'rab, ko'mak beruvchi fuqarolari bir jalb qilish maqsadida murojaat qilganlar. Hozir biz birgalikda bu xonadonga kiramiz va holat bilan yaqindan tanishamiz.
avvalo o'zingizni tanishtirsangiz, nima maqsadda murojaat qildingiz, sizga qanday ko'mak kerak? Ha, men Normizayeva Mutabar, 80-yilda tug'ilganman. 3 ta farzandim bor. Bu katta o'g'lim Ilhomjon Ergashev. O'sha men kontrakt o'qishga kirganligim sababli ozgina yordam qilay deb o'yladim. O'sha ishga borib qarashib Makkaga traktorga Makka solayotgan paytda shu qo'llari kirib ketgandi. Qachon bo'lgan bu voqea? 2019-yil 22-oktyabrda. Keyin men bu bola o'sha banisaga yotgan holatda o'sha yonimdagi yordamchilar orqali murojaat qilishni boshladim. Ozgina pul yig'dim, lekin o'sha bitta qancha pul yig'dingiz hozir? 40 million yig'ildi. O'zi qancha ketar ekan? 18 ming dollar deyilgan. 18 ming dollar ikkala qo'liga demak. Ikkala qo'liga. Qayerda qo'yintirishatgan buni? Toshkentda. Toshkentda deyishgan. Endi hozir bitta qo'liga ham yetmayapti-da bu pul. Turibman, endi shu o'g'limga yana yordam so'ramasam bo'lmaydi-da. Endi bu bola yosh. Hali niyatlari bor edi ancha. Endi falakat ekan, nima bo'lishingiz bilmasak aziz sijo. Ilhomjon necha yoshdalar? Ilhomjon bu yil 11 sinfda bitirayapti-da. O'shanga endi yaxshi insonlar ko'p ekanda men haligi har xil o'sha MyFi telekanaldan chiqqanimizda men bunaqa Xorazmdan, Qoraqalpog'iston, Tojikistonlar ham qolmadi-da. O'sha yerlardan telefon qilib diqqat bo'lmang, yaxshi bo'lib ketadi deb nasta qilishdi. Mutabar opa aytganlaridek, bugun hayotda yaxshi insonlar, muruvvatli insonlar ko'p. O'ylaymizki, Ilhomjonni 18 ming dollar evaziga bitadigan protez qo'llar uchun barchamiz qo'ldan kelgan yordamni qilamiz. Demak, keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha, xayr. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Biz bilan qoling, o'zingizni ehtiyot qiling. Audio Jungle.